Kremlda tomosha qilib boryapsan. Joyi chiroyli dvorец. Tomosha qilyapmiz, nima qilamiz? Bira professional. Ha? Tomosha? Tomoshaga chiqqanmiz, shoshib qayerga boramiz? To'g'rimi? Kinolarda ko'rardim. Ko'zdan ko'rardim. Qayerlarda? Moskvaniki maslahat berish. Kinolarda. Ha. Kinolarda ko'rardik, to'g'risi. Esdalikda ular mana. Mana jonli ko'rganga kelmaydi. Ana soatimizni mana har bir soatda mana bong chaladi mana. Kreml maydonimiz. Hamza ha? Rostdan o'xshab. Buyrani oldiga borib turibdi. Buyrani oldida nima bor sizlarga tushunmay. Kremldagi taassurotlaringizni hech kim aytolmaydimi? Ha, biz bugun Kremlda aylandik. Yaxshi, taassurotlar yaxshi. Endi nasib bo'lsa, hozir boshqa joylarni ham Yangi yil tilaklaringiz bor bo'lsa. Yangi yil nasib bo'lsa 2022 yilimiz yaxshi yil bo'lsin. Ha, rahmat, rahmat. Hammaga omadli yil bo'lib. Rahmat. Bugun yaxshi kutib olaylik. Rahmat. O'zingizga birga bo'lsin. Abdurahim ukamiz jonli efirda bayram. Maskada, maskani o'zi kerak emas. Yangi yilga Covidimiz yo'q bo'lsin. Abd qilyapti. Abid qilaylik deyapti. Ketamiz. Tepadagilar. Ketdik. Qayerdan? Ana jondi mana. Endi chiroy boshlandi. Kechki chiroy boshlanyapti. Svetilniklar mana jonyapti. Xonaga ketamiz. Ha. Svetilniklarimiz jonyapti. Ana chiroy. Yo'q, bir anchaga o'tirib nima qilamiz endi. Hammasi jonli efirga ketyapti. Yangi yil hammaga omadli bo'lsin. Rahmat, rahmat, rahmat. O'zingga ham. Bo'ldi. Taassurotlaringiz, yangi yilda taassurotlaringizni bo'lishib olamiz. Yangi yil hammaga bayramlar tabriklaymiz. Rahmat. Nima. Rahmat, rahmat. Rahmat. Chiroyli. Ajoyib. 31 dekabr soat 1lar atrofida Kreml maydoni tomoshada biz tepaligimizda soatimiz joylashgan. Pastga tushib boramiz.